har yili yer yuzida 3,5 milliondan ortiq insonlar toza ichimlik suv tanqisligi suv mavjud bo'lsa ham uning sanitariya holati yomon ekanligi oqibatida halok bo'lmoqda 4 milliarddan ortiq odamlar esa toza ichimlik suviga muhtoj ammo shunga qaramay biz tozalangan va ichish uchun yaroqli suvning 30% foizini hamon shunchaki oqizib yuboryapmiz ya'ni isrof qilmoqdamiz ma'lumotlarga ko'ra yer yuzida çu chuchuk suv havzalari har yili qisqarmoqda bu oxirgi 12 yillikda yanada tezlashgan bundan tashqari yer osti suvlari ham pastga tortilmoqda oqibatda qurg'oqchil hududlar kengayib global cho'llanish yuz beryapti afsuski mazkur muammolar o'zbekistonni ham chetlab o'tayotgani yo'q masalan bugungi kunda qoraqalpog'iston xorazm qashqadaryo va samarqandning qator hududlari jizzax va sirdaryo hattoki vodiyda ham qurg'oqchilik alomatlari yaqqol sezilyapti bunga sabab esa chuchuk suv havzalaridan xususan daryo va irmoq suvlaridan qishloq xo'jaligida tartibsiz va o'zboshimchalik bilan foydalanilayotganidir birlashgan millatlar tashkilotining prognozlariga ko'ra yer yuzida 2040 yilga kelib suv inqirozi boshlanadi xo'sh agar toza ichimlik suvini shu tarzda isrof qilaversak nima bo'ladi sun'iy intellekt o'zbekistonning 2040 yildagi vaziyatini mana bunday tasavvur qildi mazkur lavha orqali biz sizga bir kunda mana buncha litr suv ishlating deb cheklov qo'ymoqchi emasmiz biz shunchaki isrofimiz kamaymas ekan katta ehtimol bilan yuzlashishimiz mumkin bo'lgan oqibatlarni ko'rsatdik xolos